O'zbekiston maktablaridagi yangi o'quv yili koronavirus pandemiyasi hali davom etayotgan bir pallaga to'g'ri keldi. Pandemiya tufayli mart oyida yopilgan mamlakat maktablarining milliondan ziyod o'quvchisi sentyabr oyiga kelib yana ilm dargohlariga qayta boshladilar. Ammo bolalar salomatligidan xavotir na rasmiylar, na ota-onalarda hali arimagan. Ota-onalarning farzandlari sog'ligi maktablarda qanday himoya qilinayotgani borasidagi xavotirlari va qiziqishlari bir lahza bo'lsa-da kamaymagan. Shu sababdan BBC poytaxtdagi maktablardan bir misolida ta'lim muassasalarining pandemiya sharoitida qanday faoliyat yuritayotganini bilishga qiziqdi. Mirzo Ulug'bek tumanidagi bu maktab qayta ochilganiga bir oydan ko'proq vaqt bo'lgan. Maktab rahbariyati o'tgan vaqt davomida pandemiya sharoitida ishlash va bolalar sog'ligini muhofaza qilishni anchayin o'rganib oldik, deydi. Maktab direktori o'rinbosari Nigora Jamolova o'quv kuni tibbiy tekshiruvdan boshlanishini aytadi. Har kuni ertalabdan Milliy gvardiya bilan hamkorlikda maktab shifokori, maktab hamshirasi, maktab ma'muriyati, maktab o'qituvchilari bilan birgalikda navbatchilikni tashkil etgan holda o'quvchilarni birma-bir kutib olamiz. Bolalar ijtimoiy masofaga amal qilish uchun mo'ljallangan chiziqlar bo'ylab saf tortgancha birin-ketin binoga kiradilar. Kirishda ularning qo'llari dezinfeksiya qilinib, harorati tekshiriladi. Bugungi kunda 2000 o'ringa ega ushbu maktab o'quvchilarining yarmi ota-onalar roziligi asosida an'anaviy tarzda ta'lim olmoqda. Qolgan o'quvchilar esa o'qishni onlayn tarzda uyda davom ettirmoqdalar. Jamolova uyda ta'lim olayotgan o'quvchilarning maktabdagi darslarda bevosita ishtiroki imkon qadar ta'minlanayotganini bildiradi. Onlayn bilim olayotgan o'quvchilarimiz mana hozir ko'rganingizdek o'sha an'anaviy bilim olayotgan o'quvchilar bilan birgalikda nazoratda bo'lgan holda uyda o'tirgan holatda bilim olishmoqda. Koronavirus alomati paydo bo'lgan o'quvchilar zudlik bilan boshqalardan ajratiladi. Hozir bizani izolyator xonamizga ketyapmiz. Isitmasi ko'tarilgan, mazasi qochgan bolalarni olib kelib, mana bu xonamizda hammadan alohidalanib olib kelib, mana shu yerda. Mana birinchi yordam yoki agar temperaturasi balaroq bo'lsa, analgin dimidrol ukolla qilamiz yoki agar past 37.1-2 bo'lsa yoki tabletka sitramon parastamol berib yordam beramiz. Nigora Jamolovaning so'zlariga ko'ra, maktab qayta ochilgan ilk kunlarda ota-onalarda kuchli xavotir kuzatilgan. Ammo bugunga kelib farzandining maktabga qaytishini istayotganlar soni kundan-kun oshib bormoqda. Bizda boshida shunaqa holatlar bo'ldiki, ko'zi qizarib qolgan o'quvchilar ham kelgan. Ko'zini qizarganini, temperaturasi oshganini inobatga olib, darhol biz ota-onaga xabar berib, o'quvchini uyiga qaytargan kunlarimiz ham bo'lgan. Ya'ni boshda xavotir bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda ota-onalar aksincha farzandini maktabga yuborishni xohlovchi ota-onalar soni ko'payib bormoqda. Biroq maktabga qaytarish uchun ota-ona farzandini to'liq tibbiy tekshiruvdan o'tkazishi lozim. Bu boshqa o'quvchilar salomatligi uchun juda muhim, deydi maktab rahbariyati. Xalq ta'limi vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, 28-sentyabrga kelib, respublikadagi 76%dan ziyod maktablar faoliyati mahalliy kengashlar deputatlari ruxsati bilan to'liq qayta tiklangan. 14-oktyabr holatiga esa poytaxtdagi 318 maktabdan 312-tasi qayta ochilgan. Biroq maktablar qayta ochilib, ilm dargohlariga qaytayotgan o'quvchilar soni oshib borar ekan, rasmiylar oldida boshqa bir qiyinchilik paydo bo'lishi mumkin. Gap shundaki, mamlakatdagi ko'plab maktablarda sinfxonalar soni yetarli emasligi, o'quvchilar bir xonada belgilangan normadan ko'p miqdorda o'qishiga to'g'ri kelishi aytiladi. Maktablarda o'quvchilar sonining ortishi esa ijtimoiy masofaga amal qilishni mushkullashtirishi, bu esa o'z navbatida epidemiologik vaziyatga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. 50-chi maktab rahbariyati ham ushbu masala yuzasidan bosh qotirayotganini aytadi. Qaysir sinfda bola soni ko'payadigan bo'lsa, barcha sharoit yaratishga harakat qilamiz. Ya'ni birinchi o'rinda agar bola soni ko'payib ketgan bo'lsa, parta sonini ko'paytirish kerak bo'lsa, partalarni olib kirib, sinfxonalarda partalar sonini, stullar sonini ko'paytirishga harakat qilamiz. Albatta, poytaxtdagi bir muassasa misolida nafaqat butun mamlakat, hatto Toshkent shahrining o'zidagi maktablarning bugungi holatiga nazar tashlash
imkonsiz. Vodiy viloyatlarining biridan BBC bilan suhbatlashgan o'qituvchining so'zlashicha, u mehnat qilayotgan maktabdagi pandemiya bilan bog'liq vaziyat hozircha yaxshi. Mahalliy hokimlik bolalar sog'ligi uchun zarur bo'lgan tibbiy himoya vositalarini o'z vaqtida berib kelmoqda. Ammo bu o'qituvchi qish eshik qoqib kelayotgani, yaxshi isitilmaydigan qishloq maktablari esa qahraton kunlarda koronavirus o'chog'iga aylanib qolishi ehtimolidan xavotir bildiradi.